Assalomu alaykum, GT kuzatuvchilari. Sizga qiziq bo'lgan mavzulardan bittasi risk management haqida gaplashamiz. Ya'ni risk managementda hamma xato tushunadi. Ya'ni bu o'z faoliyatimdan kelib chiqqan holatda sizlarga tushuntirishga harakat qilaman. Risk management o'zi nima? Risk management o'zi, ya'ni depozitingizni katta xavf ostiga qo'ymagan holatda depozitda ma'lum bir qismini risk qilib, ya'ni daromad olish deb tushunishingiz mumkin. O'zi risk managementda hamma har xil tushuntiriladi. Ya'ni bizda o'zim ishlataydigan risk managementni tushuntirishga harakat qilaman sizlar uchun. Risk managementda sizlarga yanada oddiyroq qilib tushunchalar aytgan bo'lsak, bizning Telegram kanalimizda idealar va signallardan to'g'ri foydalangan holatda depozitingizni xavf ostiga qo'ymagan holatda to'g'ri daromadga chiqishingiz mumkin. Ya'ni bu qanday holatda bo'ladi? Ya'ni biz oddiy qilib tushuntiradigan bo'lsak, $1000 depozitimiz bor. Ya'ni bunda qancha risk qilishimiz kerak degan savol tug'iladi. Ya'ni $1000 depozitda biz har bitta sdelkamiz uchun 5% risk qilamiz. Ya'ni bu qanday holatda bo'ladi? Bu degani, bu $1000 depozitim bor deb 5% risk qilaman degani, har bitta sdelkangizga risk qilgan summangiz bu. Ya'ni bu sdelka summangiz kattalashgan taqdirda bizda foiz koeffitsiyenti juda ham kichiklashadi. Ya'ni $1000 bo'lganda 1% maksimum 1.5%gacha ko'tarilishi mumkin. Lekin depozitingiz kichiklashgan holatda 5%, 4% risk qilishingiz mumkin. Ya'ni buni sdelka soniga qarab hisob qilishimiz mumkin. Ya'ni biz doim Telegram kanalda beriladigan idea va signallarda 1-3 soat nishinada savdo qilgan holatda ham savdo qilishni tushuntirib beraman. Ya'ni 1-3 soat nishinada RR deydi. Ya'ni RR degani SMS'chilar bo'yicha 1-3 soat nishinada deyilgan. Ya'ni bu qanday holatda bo'ladi? Kechasi bizlar ya'ni haftalik emas, biz kunlik nechta zero qo'shishimiz yoki haftada nechta zerolar soniga qarab riskimizni taqsimlaymiz. Ya'ni bizda 10 zero qo'yamiz kunida. Masalan, общий zerolarimiz soni 10. Har bitta sdelkamizga $50 risk qiladigan bo'lsa, birinchi sdelkamizga $50 risk qilgan, ikkinchisiga ham $50 risk qilganmiz. Ya'ni bu qanday holatda savdo qilinadi? Ya'ni bitta sdelkadan $50 risk qilgan holatimizda biz birinchi sdelkamizdan stop oldik deb tasavvur qilamiz. Keyinza ikkinchisida ham stop oldik. Bizda uchinchisida take oldik, to'rtinchisida stop, beshinchisi take, oltinchisi take, yettinchisi stop, sakkizinchisi ham stop, to'qqizinchisi bizda take deb tasavvur qilamiz. O'yinchisi ham margin stop. Ya'ni bu yerda ko'rib turganingizda bizda 1, 2, 3, 4 ta bizda take profit olganmiz va 6 ta holatda biz stop olganmiz. Ya'ni 6 ta holatda stop olgan bo'lsak, har bitta sdelkamizga 5% risk qilganmiz. 5%imiz $1000dan $50 risk qilingan hisoblanadi. Ya'ni bizda 6 ta stop bu degani $300 minus shotimizni. Bizda ko'rib turganingizdek 4 ta take profit, ya'ni bizda 4 ta take profitni 1-3 soatdan keyinda bo'lganda bizda 4 ta TP. Xo'p, qaraydigan bo'lsak 4 ta take profit bizda qanday hisoblaymiz? Ya'ni 4 ta take profit bo'lgan bizga 1-3 soatdan keyinda bo'lganda, 1-3 soatdan keyinda bo'lganda biz 4 ta take profit, har bir take profitimiz $150 bo'lganda $600 daxol bo'ladi. Ko'rib turganingizda sizga 1-3 soat ishlaydi. Agarda bunda sabrsizlar bor, ya'ni savdoda har xil holat bo'lishi mumkin. Agarda 4 ta take profitingizda siz 1-2 soat ishlaydi ishlagan taqdiringizda $400 plusda bo'lasiz. Ya'ni 1-2 soat ishlaydi siz $400 bo'ladi. Ya'ni siz depozitingizga qaraganda oylik, haftalik, ya'ni pointer zerkani $100 plusga yopishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni bu yerda katta risk qilmagan holatda siz depozitingizni xavf ostiga qo'ymagan holatda daxol qilishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni daromadga chiqishingiz mumkin bo'ladi. Ya'ni kelajakda buni hisoblab chiqamiz. Ya'ni $1000 depozitda siz $300 minus qilgansiz, 6 ta stop loss qilganingizda siz qancha bo'ladi? $1000 depozitingiz bor. Bundan 6 ta stop loss qilgan bo'lsangiz $300 minus. Ya'ni sizda $700 pul qoldi. $700 pulingiz qoldi shu yerda. Endi agar siz 1-3 soat nishinada ishlaganingizda $600 daxol bo'ladi. Ya'ni $600 plusda turibsiz. Agar sizning shotingiz $700 qolgandan so'ng $700ga qo'shgan taqdiringizda 600da, agar bu sabrlilar uchun, ya'ni 1-3 soat nishinada ishlasangiz, $600 qo'shganingizda $1300 pul bo'ladi.
Eğer de biz yani her kıl insanlar bu psikoloji hem de her kıl. Yani bir iki saat işine işte kendini taktığınızda o şey $700 pulingiz diye bu işlem olardığınız $400'dı. Yani bu $1100 sunma gelmedi. Yani fark turganingizde yani bir iki saat işine işlediğinizde siz öntezde açıp öntezde hesabı yapın taktığınızda $100 taktığı çıkan olardınız. Eğer de siz bir gün 3 satışını işlediğinizde $300 yani ortası delgadan yani daromadga çıkışınız mümkün olardı. Lekin bu yerde katliyatın talep olmadı. Hani desem yani siz kirgan delganingizga her bittasiga 5%'dan risk qilgan holatda katta risk qilmagan holatda savdo qilgan taqdiringizda shunday tafovutga yani shunday plusga chiqishingiz mümkün olardı. Endi sizlarga qulaylik bo'lishi uchun men berilgan idealar signallarni qanday ishlash kerakligi haqida ko'rsatib o'taman. Sizlarga bonus sifatida umumiy kanalimizda berib boriladigan idea va signallardan to'g'ri foydalanish kerak. Qaysi qismda qancha risk qilish kerakligi to'g'risida gapirib o'taman. Ya'ni bu holatda qanday bo'ladi? Ya'ni e'tibor bergan bo'lsangiz, Telegram kanaldagi idea kanalda biz zonalar belgilanadi yoki kirish nuqtalari belgilanadi, to'g'ri? Kelinsa musobaqa mana bu yerda zona belgilanadi. Ma'lumki zona belgilab qo'yildi. E'tibor bergan bo'lsangiz, shu qismda mana bu holatni ko'rsatib o'taman. Doim bu holatda qanday savdo qilinadi? Ya'ni bu holatda sizlarga tushuncha bo'lishi uchun mana shu zonaga kirib kelgan holatda sizlar mana bu zonaga kirib kelgan holatda sizlarga tushuncha bo'lishi. Ya'ni shu zonaga kirib kelgan holatda sizlar birinchi depozitingizdan biz 5% risk qilgan bo'lsak, 5%imiz $50 bo'lgan bo'lardi. $50 qanday risk qilamiz shu qismda? $50 30% risk qilamiz birinchi holatda. Mana bu holatda kirib kelganda 30% risk qilamiz. Yani 30% bizde qancha bo'ladi? $15 bo'ladi. Yani bizde qilmoqchi bo'lgan riskimizni $15'ni shu zonaga kirgan holatda savdo qilamiz. Stop lossimiz abishi ko'rsatilgan qismda maksimumni yoki o'sha zonaga nisbatan olinadi stop loss. Stop loss qo'ydik, xo'p, $15 risk qildik. Endi 70%ni qaysi qismda risk qilamiz degan joy tug'iladi. Qachonki bizda struktura degan narsa bor, market struktura singandan so'nggina ya'ni bizda maksimum yasadi va minimum yasadi. Qachonki o'zi yasagan minimumni sindirgan holatda bizda ikkinchi kirish nuqtamiz mana bu bo'ladi. Ya'ni 70% kirish nuqta. 70% kirish nuqtamiz sodir bo'ladi. Ya'ni 70% kirish nuqtada biz $35 risk qilamiz. Ya'ni ko'rib turganlaringizdek, bu qismda biz idealimizni aytamiz. Obshiy depozitda 5% risk qildik, $50 bo'ldi. $50'ımızda her bir zirveli kırış nuktamızı düşündürüyor. Yani bize ide verildi, yok ki sinyal verildi. Onda kursatırken zonanı biz kırganından sürüp %30'ına risk kılamız. Yani bu kanaka kolat oluşumdur. Eğer de sizler de şu zonaya kırgan kolatdan basitle düşük etken taktırdayım, siz plus'ta durgan burası. Eğer de siz depozitinizi katta hafı olsa yok kurmakan kolatdı, şu ödüsoyuzda kırış noktayı sizde struktura sınırmasan borup stopyüzü organ taktırdı. Siz depozitinizde katta kısım durmaz, güdeyen kiçken kısım yani $15 risk yine kısoklamaz. Eğer de sizde, sizde zonaya getirip yegandan ki struktura sınırgandan sonra şunlar model hosur bölüyor musa? Biz 70% risk kılamız. Yani sizde ödüsoyuzda risk yansın $15. Uşak halatta bizde kaçı dolar kılımız olur? $35 riskimiz olur. Uşa doları mana bu yerda struktura sindirgan holatda red test qismidan kiriladi va 1-2-3 soat ichida ushlab tursangiz bo'ladi. Uşa holatda siz bizda hozir o'rgatgan risk management mavzumiz bo'yicha sizga hisob-kitob qilib berildi. Qanday holatda savdo qilinishi, uşa holatda siz ya'ni depozitda risk turmagan holatda daromadga chiqishingiz mumkin bo'ladi. Agarda sizlarga ya'ni risk management o'zini ishlash prinsipi sizlarga ma'qul bo'lgan bo'lsa, o'zingizni tanishlaringizni, do'stlaringizni jo'natishingiz mumkin. Yana kommentariyaga bundan keyingi mavzular, qanaqa mavzularda olib borishimizni yozib qoldirsangiz, keyingi mavzularda ko'rishamiz, xudo xohlasa.